Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga bolajonlarimiz uchun tayyorlanadigan juda ham chiroyli tort tayyorlab ko'rsatib beraman. 6 ta tuxumdan biskvit pishirib oldim. Biskvit retseptini videoni tagida opisaniyada ssilkasini qoldiraman. Diametri 22 santimetrlik biskvit pishirib oldim. Kremini ham tayyorlab olamiz. Buning uchun 300 yoki 350 gram xona haroratidagi sariyog'i 4-5 minut mikserlaymiz. Bir 150 gram sug'ishunni molokoni ham solib, yana 1-2 minut mikserlab yuboramiz. Yarım çay kaşık vanilin koştum. İki yüz gram karamel aralaştıraman. Üy şaraitde de tayyorlaganman. Judayam chiroyli çıkadı. Xohlagan kremlerizge aralaştırsız boladı. Silkasını videonun tagida opisaniyada qoldiraman. Tayyorlagan jarayonlarım var. Krem tayyor. Tortni qo'yadigan idishimizni tegini nomiga kremlab olib, biskvitimizni yig'ishni boshlaymiz. Biskvitni 3ga bo'lib oldim. Tortimiz tekis ko'tarilishi uchun qolip o'zidan foydalanamiz. Propitka qilib olamiz. Propitkamiz oddiy qaynatib sovutilgan suvga shakar aralashtirib, shu bilan propitka qilib oldim va 2 osh qoshiqdan to'ladan krem solib tekislab chiqamiz. Ikkinchi bo'lagini ham qo'yib, xuddi shunaqa qilib propitka qilib, krem surib tekislab olamiz. Üçüncü qavatını ağdarıp koyup, tek kısmıga propitka qolamız. Tek kısmı tekis bo'lgani uchun bunu tepa tarafiga qo'yamiz. Qolipni yechib olib, selofan o'rab, xolodilnikka 1-2 soatga qo'yib qo'yamiz. Ustini bezatish uchun kamroq slivkidan ishlatdim. 100 ml slivkini yaxshilab ko'pirtirib, 2-3 baravar ko'tarilguncha ko'pirtiramiz. İçiga 1-2 tomchi to'q ko'k rangli krasitildan aralashtirib mikserlab olamiz. Uchi dumaloq nasatkani maxsus qopchamizga o'rnatib olib, kremni sovalamiz. Bu
to'rt chetlarini tekislash eng oson yo'li. Mana shuna qilib, to'rt chetlariga kremchi qazib olib, tekislasak juda ham tekis bo'lib chiqadi. Ham oson, tez tayyor bo'ladi. Ustalariga ham xuddi shuna qilib chiqazib olamiz. Balandligi ham 11 santimetrgacha ko'tarildi. Imbirli pechenyedan yasatdim tortimizni. Bundan oldingi tashlagan videoyimda bor. To'liq videosi albatta kirib ko'ring. Juda ham chiroyli chiqadi imbirli pechenyedan. Ustiga vafelni kartinkalardan yopishtirganman. Mana shunaqa bezelarni tayyorlagan jarayonim ham to'liq videosi bor. Buni ham ssilkasini qoldiraman.